Dasturimiz davom etadi. Ichki ishlar organlarining ofitser va serjant lavozimlariga qabul qilingan xodimlari uchun boshlang'ich kasbiy tayyorgarlik o'quv kursi tashkil qilindi. İçki İşler Vazirliği Malaka Oshirish İnstitutu'nun olmalıq bazasında bo'lib qaytgan muhbirimiz hozirgi lavhasi orqali bo'lajak ofitserlarning o'qish jarayonlari bilan tanishtiradi. Atret! Tohta! İçki İşler organlarının ofitser ve serjant lavozimlariga doğrudan doğru tanlov asosida qabul qilingan 100'dan ortiq tinglovchi 45 kun mobaynida kasbiy tayyorgarlik bo'yicha o'quv dasturlari asosida o'qitiladi. Bunda barcha toifadagi xodimlar innovatsion axborot va pedagogik texnologiyalarni qo'llagan holda qayta tayyorlanadi. Malaka oshirish institutining Olmaliq shahridagi o'quv bazasida safdor va serjant lavozimlarida xizmat qilayotgan xodimlar ofitserlik lavozimlariga tayinlanish uchun qayta tayyorgarlik o'quv mashg'ulotlariga kelishgan. Belgilangan programmani o'zlashtirilgandan keyin sinov imtihonlari qabul qilinadi. Bu o'quv yig'inida o'sha ichki ishlar organlariga tegishli bo'lgan barcha farmoyish va qonunlar, fuqarolar bilan bo'ladigan muloqotlar va o'zimizni o'sha yo'l harakat xavfsizligiga doir barcha qonun qoidalarini to'liq mukammal o'rganib, o'z faoliyatlarimizdan qonunchilikka muvofiq bajarish uchun shu o'quv yig'iniga jalb qilindi. Tinglovchilar orasida 30 nafari yo'l patrul xizmati xodimlari hisoblanadi. Shu bois 1-iyundan 1-iyulga qadar o'tkazilayotgan yo'l harakati xavfsizligi oyligi ham targ'ib qilindi. Oylik doirasidagi targ'ibot ishlari poytaxtimizning Bektemir postida ham davom ettirildi. Qayd etish joizki, bu postdan kun davomida 38 mingdan ortiq transport vositalari bevosita harakatlanadi va mingdan ortig'i nazoratdan o'tkaziladi.